assalomu alaykum azizlar tushda maktab ko'rish ko'p ko'ramiz maktabni Ma man o'zim ham tushimda ko'p ko'rganman <coughs> eski o'qigan maktabimizni yoki hozirda o'qiyotgan maktabimizni tushda ko'rish agar talabalarni tushida o'qiyotgan insonni tushida maktabini yoki o'sha universitetini oliygohini ko'rish albatta bu darslarida də, o'qishida muvaffaqiyatli bo'lib maqsadlariga erishishini bildiradi agar turmush qurgan bir insonni tushida maktabini eski maktabini yoki o'sha o'qigan institutini ko'rish bu oilasida baxtli huzurli bo'lishini oydinlik kunlarni kelishini yaxshi yashashini baxtli bo'lishini ya'ni xullas huzurli bo'lishini bildiradi Uh, agar hozir yoki hozirda uh, yashayotgan muammoyingiz bo'lsa juda uh, yam qattiq stressda bo'lishingiz mumkin yoki uh, biron bir katta muammoyingiz bor shunaqa uh, paytlarda agar tushingizda maktabni ko'rsangiz uh, bunaqa muammolarni ikkinchi yashamasligingizni uh, ikkinchi bunaqa narsani qaytarilmasligini ham bildiradi tushda maktab ko'rish uh, keyin uh, maktabni hovlisida yugurib yurganingizni ko'rsangiz xursandchilik xabarlar olishingizni va bu xabarlarni yaqin insonlaringizga ham xabar berishingizni bildiradi agar maktab ichida va o'qituvchi bilan gaplashayotganingizni ko'rsangiz bir to'y marosimiga borishingizni bildiradi maktabda e, maktabdagi yosh bolalar bilan agar orasida yurganingizni ko'rsangiz bu yerda biron e, bir, bir sunnat marosimiga ya'ni sunnat to'yiga borishingizni bildiradi e, ayni paytda agar farzandlaringiz bo'lsa tushingizda maktab kirsa Uh, farzandlaringizni maqom va uh, lavozim sohibi bo'lishini ya'ni bir ish boshqaruvchisi yoki bir yaxshi ishda işte, ishlashini bildiradi ayni paytda agar hujjatli davlat ishida davlat doirasida hujjatli bitmagan ishlaringiz bo'lsa shu ishlaringizni bitib uh, hal bo'lishini hal bo'lishini bildiradi maktab ko'rish tushda yaxshi tush ya'ni hozirgi muammolarni asosan maktab ko'rish tushda asosan hozirgi yashayotgan muammolaringizni ikkinchi yashamasligingizni bildiradi ya'ni judayam bir og'ir bir sinovdan o'tyapsiz va e, shu sinovni masalan o'ziz ham men ham o'zim ha o'ylaganman yana mana shunaqa bo'lsam yoki bir narsa bo'lsa yana shu o'sha ahvol yana qayta qaytarilsachi deb ko'pincha shu narsani o'ylaganimda tushimga maktabda yoki maktab hovlisida yurganimni shunaqa tushlar ko'rganmanda o'shann uchun shu yerdan bilaman xudo xohlasa inshaalloh ikkinchi bunaqa muammolarni yashamasligingizni ko'rsatadi hammalarga omad tilayman alloh yor va yordamchimiz bo'lsin hammamizni o'zinglarga yaxshi qaranglar allohga omonat bo'linglar ko'rishguncha sog' bo'linglar